Assalomu alaykum barchaga qadrli yurtdoshlar. Mana har doimgidek Techno City magazinidan telefon narxlarini olib ko'rsatamiz. O'tgan safar ko'pgina adashmovchiliklar bo'lgan. Hozir qo'ldan kelgancha o'zim tushuntirib o'tishga harakat qilaman do'stlar. Bu ushnilari addelni bo'ladi. Mana bu A seriyasi bo'ladi, Samsungdan, Redmi'lardan barchasidan bo'ladi. Qo'ldan kelgancha olamiz. Jizzax viloyati Zebo markazi Techno City 48-chi magazindan hozir qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Qani biz boshladik. Like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obязательно obuna bo'lib qo'ysangiz, bizni videolar birinchilardan sizda kelib chiqadi. Qani ketdik. Xo'p do'stlar, mana biz magazinga kirib keldik. Hozir mana bu yerda taxlab qo'yilgan Samsung A seriyasi va Redmi'lar. Hozir bir chekadan o'zim qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Bu yerda do'stlar faqat narxlari qolgan informatsiyasini o'zlaringiz internetda ko'rsangiz bo'ladi. Polni obzorlari bor. Xo'p, mana Samsung A01 markasi $105 boshlanar ekan, mana tushib beradigan joylari bor buni. Xarakteristikasini do'stlar bu yerda aytmayman, faqat markasi mana A10S $160 bo'lyapti ekan. Buni ham tushib beriladigan joyi bor, kelishtirib Kamoliddin uzdan keldim desalaringiz obязательно tushib chiroyli qilib berishadi. Bu yerda A11 markasi Samsung $170. Bu yerda hammasi tushib beriladi. Xo'p, mana bu yerda A20 $190 boshlanyapti ekan. Xo'p, bu xarakteristikasini aytib o'tirmaymiz. Bu yerda Samsung A31 $240 bo'lyapti. Bu ham kelishtirib beriladigan joylari bor. Hammasi haligi rastamoshka bo'lgan bular hammasi. Amerikadan o'tilgan hammasi. Amerikadan o'tilgan. Bez problema olib ishlataverasiz. Xo'p, hozir bu yerda A41 narxi Samsung Galaxy A41 $260 bo'lyapti. Mana bu yerda bor nihoyat A51 $290 bo'lyapti. Nima bu qimmat? Bu 41 ekan, bu 51 to'g'ri. 10 ta razmisasi bor. 128-taligan bor mana. Mana 128-taligi qancha bo'ladi? $305 bo'lyapti degan. 64-taligi $290. Xo'p. 2 bilan 450. Tushunarli, mana har xil rangidan bor bularni. Bu yerda har xil rangidan bor. Oqi bor, oqi bor. Xo'p, biz dalshi ketamiz do'stlar. Mana bu yerda Redmi'larga o'tamiz. Rahmat aka, sizlarga shukr. Do'stlar, mana xullas Redmi'lardan boshladik. Bu ham kitoyskiy variant hammasi. Redmi Note 9 Pro. Xo'p, Note 9 Pro bo'lyapti. $290. Buni xo'p, 6 GB xotirasi bor, 128 GB pamyati bor. Oq ekan, grey deb qo'yibdi. Dalish ketamiz. Redmi Note 9 Pro'ni arzonroq varianti bu. Megabayt kamroq bo'lsa kerak. Bu 64 talik pamyatda ekan. Ko'rishingiz mumkin. Iko raznisasi ko'p bo'lmayapti. Bu $290 bo'lsa, bu $265. Bular barchasi tushib beriladi. Xo'p, dalshi davom etamiz biz. Mana Redmi Note 9 S'lar $250 ekan. $250. Mana bu yerda xo'p, 6 GB RAM, 128 xotiraga ega ekan. Kameralari yaxshi bularda. Men shaxsan, men o'zimniki mana bu $290likdan. Dalshi. Xo'p. Redmi Note 9S. $230 bo'lyapti. Xotirasiga keladigan bo'lsak, 4 GB RAM, 64 GB xotiraga ega. Bularning ham barcha rangidan bor do'stlar.
Va mana bu yerda Redmi Note 9. Faqat 9-ni o'zi bu. Esam emas. Pro emas, 9-ni o'zi $230 bo'lyapti. Buni xotirasiga keladigan bo'lsak 4 GB RAM, 128 xotiraga ega. Xo'p. Shuni boshqacha rangimi yo bu? Xuddi shuni boshqacha rangi ekan faqat. Redmi Note 9. Rangi mana rangida farq qiladi. Atak bir xil bo'lyapti. Buni narxiga keladigan bo'lsak, $230 ekan. Tushib beriladi bu ham. Tushunarli. Akkumulyatorlar juda ham yaxshi bo'lardi, buni ko'rishingiz mumkin. 5000 amper ekan. Dalshi Redmi Mi 9. Narxi $175. Xo'p, 4 xotira, 64 GB pamyati bor ekan. Mana. Operativ kartasi 4 GB. Bu yerda $180 bo'lyapti, Redmi 9S. Bu 9 o'zi edi, bu S ekan. Narxi $180. Operativkasi 3 GB, xotirasi 64 GB. Hop, Redmi 9-ni o'zi bu. Redmi 9-ni o'zi 3 GB xotira. Operativkasi i 32 GB xotiraga ega, karta pamyati bor. Dalshi Redmi Note 8 Pro ekan bu. Xo'p, 6 GB operativka, 128 xotira, karta pamyati bor. $255 hammasidan tushib, chiroyli qilib berishadi hammasini narxini. Sog'lik, yaxshimisiz? Aka, pochta kelganmiz. Do'stlar, bu aytilish narxlari hammasi, yana bir marta qaytarib o'taman. Pastga magazinni nomerini o'zim yozaman. Nima? Buni ochib chiqaman hozir. Qanday ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'sha nomerlarga aloqaga chiqib, kerakli ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Bu yerda keyin flagmanlik variantlari bor, S20lar. Obnochkalar olsangiz, o'tovchilar narxi berishadi. Ha, 12 ham keldimi? Mana 12sidan ham kelibdi iPhone, endi qimmatlaridan aytib o'tamiz. Qaysi biri? Xo'p, S20 Plus ekan bu. Plus 128 GB. Bu narxi yozilmadi-ku aka bu yerda. $950, ha? S20 narxi $950, yana tushib beradigan joylari bor. iPhone 126 GB xotirasi bor ekan buni. iPhone $1350 bo'lyapti. Va mana bu yerda iPhone 12-miz $1300. Eng oxirgi modeli. Kichkinagina, ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda xarakteristikasi bor. Garantiya o'zbekona. Pro Max ki ya, Pro Max'ı da karakteri boşlamalıydım. Pro Max yürü. Max'ı bir orda var, Pro 12 Pro diyordu mu? Hop. Bir de yine her kıldan var, bana bu işinilerden adliyeni video kılığımız oldu, adliyeni video koyağımız. Bir de arzonlardan var, onlar diyem kursatı bu tüşke hareket kılaman hazır.